Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bu videoda sizlarga ko'pchiligimiz juda ham sevadigan Snickers tortini rulet shaklida oson usulda tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Buni tayyorlash uchun ishimizdan birinchi bo'lib karamelni tayyorlash bilan boshlaymiz. Buning uchun 1 choy qoshiq jelatinga 2 osh qoshiq sovuq suvni solib eritib qo'yamiz 10 daqiqacha. Endi O'rta olovdagi gazga 100 gram shakarni solamiz. Qoshiqda yig'izmagan holda eritib olamiz. Taxminan shu 70% erigungacha qoshiqda yig'izmaysizlar. Keyin shu biroz erigandan keyin qoshiqda aralashtirishni boshlasangiz bo'ladi. Endi bunga 1 choy qoshiq sariyog' solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz va issiq qaymoq solamiz. Mikrovalnovkada isitib olib qaynatib yubormaymiz qaymoqni. 100 gram qaymoq solib, biroz 5 daqiqacha qaynatib olamiz va teyini o'chirganimizdan keyin jelatinni solamiz. Men gazni teyini o'chirsam ham sirasi plita bo'lgani uchun qaynashi to'xtamaydi. Biskvit tayyorlashga o'tamiz. Buning uchun 5 ta tuxum oqini 70 gram shakar bilan birgalikda shakarni oz-ozdan sop turib, qattiq penga bugungacha ham ko'pirtirib olamiz. Tog'orishamiz teskarisini o'g'irganimizda tuxum oqmaydigan darajaga kelishi kerak. Tuxumni sarig'iga shakarimizni hammasini sovoramiz, 70 gram qolgan shakari va yaxshilab oppoq ko'pirgandan keyin 2 osh qoshiq issiq suv solamiz. Endi qurumasani aralashtirib olamiz. Kraxmal, razrixitin, kakao, un. Hamma mana shu retseptni videoning tagida yozib qoldiraman. Endi tuxumni oqini yarmini tuxumni sarig'i bilan birgalikda aralashtiramiz va unimizni sekin-sekin solgan holda yediramiz. Birdaniga unni quruqmasdan sovormanglar, unda cho'kib qoladi mana shu biskvitlar. Endi hamma uni aralashtirib bo'lgandan keyin qolgan tuxumimizni oqini solamiz. Pastdan tepaga qilgan holda sekinlik bilan aralashtiramiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Listimizga solib, tekis bir xil qilib yoyib olib, qizib turgan duxovkada 170 darajada taxminan 10-15 daqiqa pishirasizlar. 10 daqiqa bilan 15 daqiqaning orasida pishib chiqadi. Mana shu biskvitni yoy bo'lganingizdan keyin stolga urib havosini chiqarib yuboringlar. Duxovkada ham ko'p qolib ketmasin, qurib ketadi biskvit. Rossiya mayin yumshoq biskvit bo'ldi. Mana shu retseptda ko'rsatilgandek gram-gramlari bilan o'lchab qilsangiz, shunda sizlarga ham shunaqa mayin bo'lib chiqadi. Endi nam sochiqqa o'rab sovutib qo'yamiz. Bu yoqda mana 80 gram yer yong'og'ini kesib olamiz. Yong'oqni endi sovigan karamelimizga aralashtiramiz. Kremini tayyorlaymiz. Kremini tayyorlash uchun muzdek qaymog'imizni biroz mikser qilamiz va 250 gram qaynatilgan iriskali malako solamiz. Birdaniga savordim mana shu iriskani va buni ham mikser qilamiz. Mana shu mikser qilganingizda ehtiyotkorlik bilan mikser qilinglar. Mikserni izi tushishni boshlaganda o'sha kremimiz tayyor bo'lgan bo'ladi. Mana ko'rasizlar, izi tushdi mikserni. Ko'p qovormanglar, agar ko'p mikser qovarsa, o'zi ko'pchilik ham biladi, qaymoq chirib tushadi. Mana qaymoq va maloko bir xil haroratda, ya'ni muzdek bo'lishi kerak. Sovigan biskvitamizni ochib sut bilan birgalikda xo'llab olamiz. Xohlasangiz shirin suvda ham xo'llashingiz mumkin, o'zingizning xohishingizga bog'liq bu albatta. Endi bunga mana shu irisni katta qilib ham surib chiqamiz. Bir joyiga to'plab qo'ymanglar. Bu iriska oqib ketmaydimi degan savol tug'ilishi mumkin. Ruletda jelatin solganman. Jelatin bo'lmagan taqdirda ham o'zi yumshoq biskvit juda ham mayin yumshoq bo'lib chiqdi. Mana shu iriskani biskvit o'ziga shimib oladi va juda ham mazali bo'ladi.
Mesela mayın yumuşak. Ben şey tayarlayıp koruyla. Sizlerin hep sevimli. Tez tez tayarlayıp duradığım ruletlerinden biri aylanadı böyleyim. Çünkü kremler hem cüdeyim kopanmaz, kemenmez. Hamas normada çoğuydu bu çıktı. Eğer kayma topamasıyla kayma normada 250 gram sarıya bulan biri geliydi. Krem tayarlayışıyla mümkün. Sarıya krem kısıyla boladı. Yana bir maslahat, mana shu ichiga xohlasanglar iriskka tayyorlamasdan kremdan ortib qolgan irisning molekulini yong'oq bilan aralashtirgan holda surishinglar ham mumkin. Bu o'zingizning xohishingizga bog'liq. Ustiga bezatish uchun 50 gram shokoladga bir osh qoshiq salatviy yog' solib mikrofonovkada eritib oldim. Bezatish o'zingizning xohishingizga bog'liq albatta. Juda ham mazali, mayin bo'lib chiqdi. Inshaalloh sizlarga ham yoqadi. Tayyorlab ko'ringlar, hech ham afsuslanmaysizlar deb o'ylayman. Agar videomni yoqtirgan bo'lsangiz, do'stlaringizga ham ulashishni va yangi videolardan xabardor bo'lish uchun Dunyo oshxonasi kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammangizga e'tibor uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishgunchacha Allohga omonat bo'linglar.